Samarqand viloyati ichki ishlar bo'limi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi reabilitatsiya markazi xodimlarining sa'y-harakati bilan 10 yil oldin bedarak yo'qolgan buxorolik Farruh Xotamov Samarqand shahridan topildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. 2009-yil 17-oktyabr kuni 17 yoshida Buxorodagi uydan chiqib ketib, bedarak yo'qolgan Farruh Xotamov oradan 10 yil o'tgach Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi reabilitatsiya markazi xodimlari tomonidan uyga qaytarildi. Uzoq vaqt davomida umid uzmay o'g'lini qidirgan otaning bugun quvonchi cheksiz. Zarif Xotamov shu kunga qadar imkon boricha qo'shni tumanlardan, hattoki dasht cho'llardan qidirib topa olmagan o'g'lining didorini ko'rib ko'z yoshlarini yashira olmadi. Dup tepib shu amaksinikiga o'tgan, o'shanga amaksini nima o'tding deganiga shu arozlar shumra chiqib ketgan. U payt maktabga o'qiydi 8-sinfga. Millasa xodimlarimni qidirib yo'q, Qashqadaryo qolmadi. Cho'ponlar qolmadi, hammasini qidirib chiqdik, topilmadi. Onasi ham bir kasalman bo'lib qoldi o'zimiz ham. Biz ham faqat tiriklikka ishonganmiz. Keladi bir kun emas, bir kun deb ishonganmiz. Hali pasport ham olishga ulgurmagan, 2009-yilda arzimagan sabab tufayli uydan chiqib ketgan farzand otasini ko'rgach, barchadan kechirim so'radi. Endi akalari bilan birga ustachilik qilishini, otasiga ro'zg'orda yordam berishini aytdi. Men mana shakaladan minnatdorman. Shu o'zim bilan orqib borolmayotdim. Shulardan minnatdorman, ota bo'lamni ko'rib qursam buni. Bo'shdi qaytib qo'ymayman, yosh bo'lib shu ishni qo'ydim. Har bir inson uchun o'z jonidan da aziz bo'lgan ne'mat bu uning farzandidir. Bir onaizor Buxoroda 10 yil mobaynida bolasini har kuni intiqlik bilan kutgan edi. Endi farzandi qaytgan oilaning bag'ri butun bo'lganini bilgan kishining xursand bo'lmasdan iloji yo'q albatta.